O'tib keting. Bitta bitta laykni bosib, mashalloh deb yozib ketamiz kommentariyaga. Xudo xohlasa, 2026 ga hammani uyida mana shunday ho'kizlarni boqish nasib qilsin. Mashalloh deb qo'ysalaringiz bo'ldi, muxlislar. Xudo xohlasa, tonnalik ho'kiz chiqaryapmiz mana. Chiqaring tonnalikni. Sementalni asali. Surxondaryo, Denov. Denovliklar номер 1. Ответ ida kutamiz. Boshqa viloyatdan ham mana shunday ho'kizlar bo'lsa. So'kinmaymiz. Davron aka, tebing ey. Odamni yoradi ekan. Давай, давай, polvon, hayda. Tort, ip tort. Mashalloh deb ketamiz kommentariyaga. Simbaga. Bo'yinlari bir quchoq. Bitta naryoqqa o'tkazib. Surxondaryo, Denov. Качок ekan, kulturist. Kanalga obuna bo'lamiz.